السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له. ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. وسلم اللهم تسليما كثيرا وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد الله سبحانه وتعالى دم تسر بلغ درس مزد دوم الترامز درس كتاب مزد بريز قربرينش صحيفة سيكي بند musnatni uh, unga taaluqli bo'lgan narsaga qaragandagi holatlari ya'ni unga taalluqli o'zini uh, musnatni o'zini holatlarini biz o'rgandik beshta matlobda va endi unga taalluqli bo'lgan narsalar misol uchun mana musnatga uh, bog'liq bo'lgan narsa mafullar uh, sifat bo'lib kelishligi mumkin uh, hol bo'lib kelishligi mumkin tamiz bo'lib kelishligi mumkin mana shular hammasi musnatga tegishli narsalar nima uchun qo'shimchalar qo'shilnadi o'shanaqa shuni o'rganamiz ho'p shorih aytadilarki bu bobda ikkinchi mabhasi mana shu joydan boshlanadi hop quyuduhu yoki quyudii deymiz bu musnatni unga taalluqli bo'lgan narsalarga qarab ya'ni uni qaydlariga qarab o'rganish uni qaydlari degani aynan o'sha musnatga qayd bo'lib turib qo'shiladigan qo'shimchalarini holatlarini o'rganishlik bu mahas to'rtta matlabni o'z ichiga oladi birinchisi uh, mafullar va shunga o'xshagan narsalar bilan qaytlash mafullar va shunga o'xshagan mafullar mafulun bihi mafulun uh, mutlaq uh, mafulun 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 fihi mana bular o'sha beshta maful va shunga o'xshashlar nahvehi deganimiz hol tamiz uh, sifat masalan shunga o'xshagan narsalar ikkinchisi shu narsalar bilan qaytdlamaslik o'zini keltirishlik nega qaydlanadi va nima uchun qayt tashlanadi qaytni tushunyapmiz nimaligini ya'ni uh, masalan musnat kelsa musnat masalan fe'l kelsa mafuli o'shani mafuli ba'zan keladi ba'zan kelmaydi o'sha kelsa shu qaydi bilan kelgan bo'ladi uni bir foydasi bo'ladi va ba'zan o'shani keltirilmaydi uchinchisi shart adovatlari bilan qaytlash at taqidu be adavati shart to'rtinchisi musnatni sifatlash bularni hammasini bitta bitta o'rganamiz nozim rahimaulloh aytadilarki mana qirinchi qirqinchi baytda limani'in limani'in minhu minhu hop baytni tarjima qilaylik fe'l maful bilan agar qaytlanib kelsa ya'ni fe'l deganimiz musnad bu agarda fe'l maful bilan qaytlanib kelsa va nahvihi va shu mafulga o'xshagan narsalar o'xshagan narsalar mana hol tamiz sifat mana shunga o'xshagan narsalar bilan qaytlanib kelsa nima uchun bo'ladi fal yufida zaida ziyoda bir foyda berish uchun qo'shimcha foyda beradi albatta maful keltirilsa bitta qo'shimcha ma'no chiqadi agar mafulun mafulunfi keltirilsa zarb yana bitta qo'shimcha mafulun li ajli keltirilsa yana bitta qo'shimcha ma'no qancha qo'shilgan sari qo'shimcha bir ma'nolarni ifoda qilib boraveradi va tarkuhu mana shu qaytni tark qilishligi ham limania minhu shu zoyda foydadan man qiluvchi narsa borligi uchun bo'ladi bir nimadir man qiluvchi narsa bo'ladiki shu joyda agar taqozo qilib tursa ham muxtazo zohir masalan lekin keltirilmaydi sabab bor uni uni hozir keyingi dars davomida aytamiz demak bu mabhasda avvalgi ikkita matlab bo'lyapti bu ammo birinchisi u va bil mafaili nahviha umusnatni maf'ullar va shunga o'xshagan narsalar bilan qaytlash nozim undan maqsad nima ekanligiga ishora qildilar ziyadatul faida foyda nima ekan o'sha maqsad foydani ziyoda qilishlik va buni omma balag, balog'atchilar tarbiyatul faida deb ismlashadi tarbiyatul fayda degani ya'ni foydani yana ham o'stirish foydani ko'paytirish qancha bo'lsa ham masalan qancha jumlaga qo'shimcha bir narsalar qo'shilsa uni ma'nosi bilan yana tushuncha ortib boraveradi misol uchun mana jumlani qarang akala muhammadun degan gapimiz muhammad yedi endi unga mag'ful qo'shib aytsak akala muhammadun al lahma qo'shimcha <muchemca> bir ma'no bo'ldimi ha aynan go'sht yegan ekan yana endi qo'shimcha qo'shamiz akala muhammadun allahma aklan muhammad go'shtni haqiqatdan ham yedi aklan magffuli mutlaq qo'shyapmiz magfuli mutlaq qo'shilishligi bu uh, haqiqatda degani ya'ni tavil ehtimolini yo'qotadi magfuli mutlaq shu fe'lni haqiqatda ham bajarilganligini hech qanaqangi bir majoz bo'lmayapti bu miyabtubu. ya'ni akala muhammadun allahma desa <gunchi> Bumore, a a ha go'shtingni bir biringni deganiga o'xshagan haligi majoz boru bir birini go'shtini yeb yotibdi bular deydi masalan bu janjal qilishdan bir kinoya bo'ladi janjal qilishda majoz bo'ladi lekin aklan deyilsa bu haqiqatdan ham yeganligi tushuniladi bua bir foyda qo'shildi keyingi jumlada akala muhammadun allahma aklan amsi muhammad go'shtni haqiqatda ham yedi kecha yedi amsi bu mafulun qo'shilyapti demak bu bilan yana ham ma'no ziyoda bo'ldi zada, zada ba'duha ala ba'din fil quyud ba'zilari ba'zilardan qaytlarda ziyoda bo'ldi bu qaydlar bilan eshituvchiga foyda yana ham ziyoda bo'ldi bu nozim mana yani, bu so'zi bilan ta'bir qilgan narsa shu degan gapiga ya'ni fe'lni agar mafullar bilan qaytlasa bu nima uchun bir foydani ziyodaligi uchun degan edi va maful degan gapimiz bu o'z ichiga oladi bularni zaf ya'ni hammasini o'z ichiga oladi maful deganda maffullarni hammasi vahuvahu degani va mana shular ya'ni holni tamizni istisnolar ya'ni qo'shimchalar bular ham bular ham musnatga qo'shilib keladi albatta bir foyda uchun foydani ziyoda qilish uchun qaydlash misollaridan bir misol alloh taoloni so'zimana g'iybatdan qaytarishda alloh taolo aytadiki sizlarni bittalaring o'zini birodarini go'shtini o'lgan holatida birodarini o'lik holatidagi go'shtini yeyishni yaxshi ko'radimi shuni ye'ndi shunchalik ham bo'ldilaringmi shunchalik ya'ni yaxshi ko'rib shuni yeydimi birorta sizlar buni yomon ko'rasizlar o'zi shu oyatda uh, nursiy rahimaulloh aytadilar mana shu oyat haqida bir juda ham bir uh, nafis bir gapda ytadi gaplarida aytganlarkia bu oyat karima g'iybatdan oltita martaba bilan qaytaryapti ya'ni martabalar biri biridan martaba bo'lib chiqyapti har biri alohida bir ma'no kasb qiladi va bu g'iybatdan juda ham shiddat va unf bilan qaytaryapti chunki oyatni xitobi g'iybat qiluvchilarga qaratilgan ya'ni oyat g'iybat qiluvchilarga qaratib gapiryapti shunda ma'no quyidagicha bo'ladi oyatni boshidagi hamza keyin hamza ayi hibbudagi a hamza bor istig'fom mana bu istig'fom inkoriy ya'ni shunchalik ham bo'ladimi shunchalik ham qilasizlarmi degandaki bu istifhom lil istifhamil inkariy bu inkoriy istifhom uchun bo'lyapti hayu yasri hukmuhu shunday o'rindaki uni hukmi shuni hammasiga o'tib ketadi ya'ni istifhom qo'shilgan ayuhibbudan boshlab buyoqdagi har bir jumlaga o'sha istig'fon ma'nosi kirib ketadi xuddi suv kabi oyatni kalimalarini hammasiga kirib ketadi undan har bir kalima alohida bir hukmni o'z ichiga oladi har bir kalima hozir buni haqida bitta bitta hammasi aytib chiqadi masalan birinchi kalimada ayuhibbu deganda ayatul i bil hamza hamza bilan xitob qilyaptiki aql ya'ni aysalak ya'nih shunchaham bo'ladi u odam shunchalik ham bo'ladimi deyiladiku sizlarda bir aql yo'qmi mahallu sual va bu aql o'sha savol javobni o'rni bu savol javob o'rni bo'lgan aqllaring yo'qmiki bu xunuk ishni bir fahmlaydigan tushunadigan tushunishlik uchun savol javob o'rni bo'lmish aql sizlarda yo'qmi bu bitta inkor bu va ikkinchi kalima va fil kalimahib birinchisi istifomda aytdik ikkinchisi yuhibbu oyat hamza bilan nima qilyapti xitob qilyapti hamza istifom inkoriy bilan ya'ni hal fasada fasadb sizlarni qalblaring shunchalik ham buzilib ketganmi o'zi <mahallul> aslida qalb bu muhabbat joyi va bo'g'iz joyi ya'ni yaxshi ko'rish ham yomon ko'rish ham shu qalbda bo'ladi sizlarniki shunchalik buzilib ketdimiki hatto eng narsalarni yomoni va odamni qochirishlikda eng qattig'i bo'lgan narsani yaxshi ko'radigan bo'lib qoldi ya'ni odam eng yomon ko'rgan narsani tabiatan inson qalb jihatdan eng yomon ko'rgan narsasini yaxshi ko'rib bajaradigan darajasigacha chiqishlik bu degani nihoyat yomonlikka nuqtasiga yetib bordi degani ikkinchi kalima buayt degani uchinchi kalimada ahadukum bu hamza bilan xitob qilyapti sizlarni bittalaring shu darajagacha bordimi degani mada jaroli deganima sizlarni bu ijtimoiy hayotlaringga nima joriy bo'ldi nima nima balo urdi sizlarni qanaqa odamsizlar sizlar o'zi deganida bu allati min bu ijtimoiy hayot o'zini hayotliligini jamoaiy hayotdan oladi o'zi aslida ya'ni jamoat bo'lgandan keyin shu inson o'zini jamoaiy bo'lgandan keyin jamoatni ichida bir yaxshi yurishga harakat qiladi masalan o'zicha o'zi gunoh ishlarni qilayotgan odam jamoat ichiga kirsa uyaladigan bo'ladi odamlardan tortinadi yana bo'lib ham jamoat agar taqvodor jamoat bo'lsa u jamoatni ichida ancha muncha bir fahsh munkar ishlarni gapirishlik qilishlik uyatli bo'ladi ya'ni sizlarni bittalaring degani ahadukum degani o'sha jamoa jamiyatni ichida buzuqchilik borligiga shu darajagacha yetganligiga ishora bo'lyapti vabalu madaniyatiksizlarni bu madaniyatlaring va bu bu saqofalaringniga nima bo'ldiki hatto asbahat va yuakkiru bo'ldikiha hatto sizlarni hayotlaringni zaharlaydigan va sizlarni bu musaffoliklaringni loyqalatadigan narsaga rozi bo'ladigan darajagacha borib qoldi ahadukum degani demak sizlarni bittalaring shu darajagacha bo'lib qoldimi endi ya'ni ichlaringda shunaqa qiladigan darajagacha odam bormi ya'ni bu degani jamiyat ichida de. shunaqangi odamlar bo'lishligi va qolgan odamlar shunga rozi bo'lib qarab o'tirishligi bu jamiyat chirigan jamiyat hisoblanadi degani bu kalimati to'rtinchi kalimada ayyakula lahma degani ayyakula lahm go'shtni yeyishligi degani bu hamza bilan xitob qilyaptiki alloh taolo asoba a sizlarni bu odamgarchiliklaringga nima bo'ldi nima yetdi sizlarni odamgarchiliklaringgaki hatto sizlar o'zlaringni qadrdon do'stlaringni ov qilishni asbahtum taftarisuna sodiqakumul hamim eng yaqin do'stlaringni ov qilishni boshladilaring ya'ni odam o'ziga eng yaqin odamini do'stini oldida yaxshi gapirib gapirib orqasidan burilgandan keyin g'iybat qilishligi uni go'shtini yeyishlik degani bu va fil kalimatil kalimatilbeshinchi kalimada axhiyhi hey, jumlasini ayting endi ya'ni bo'lib ham bu agar insonni go'shtini yeyishlik qanchalik yomon bo'lib ham o'sha inson o'zini birodari bo'lsa nima bo'ladi bil hamza bunda hamza bilan xitob qilyaptiki sizlar o'zlaringda jinsdosh bo'lgan birodarlaringga bir mehribonchilik yo'qmi sizlar uchun silatir rahim yo'qmiki u bilan o'rtalaringda sizlarni bog'lab turadiganbir qancha jihatlardan sizlarni birodarlaring bo'lgan kishiga sizlar hatto unga oyog'iga bolturyapsizlar taftikun degani ya'ni fataka uni yo'qotishga harakat qilyapsizlar va uni ma'naviy shaxsini mazlum ma'naviy shaxsini juda yirtqichlarcha chaynayapsizlar juda ham ya'ni nima bag'ri toshlik bilan ayamasdan uni chaynayapsizlar endi aqlan bunday qilgan odam uni jismidan bir a'zosini Uh, aqlan uh, uni jismidan bir a'zosini shunday qilib tishlashlikka molik bo'ladimi ya'ni o'zi aslida bunday uh, aqlan o'ylasak uni jismidan bir a'zosini mana chayna ye mana shuni go'shtini desa qo'lini tutsa qo'lini chaynaydimi hech aqlan ya'ni buni hech bir majnun odam bo'lmaydimi bu odam avvalesa u bemajnun bunday qilgan odam majnun, majnun bo'lmaydimi endi u un narsa noto'g'ri bo'lsa nega uni ma'naviy jismini chaynayapti g'iybat qilishlikdagi uni go'shtini yeyish deganda o'sha ma'naviy uni go'shtini yeyish bilan moddiy haqiqiy hissi yeyish farqi yo'q ikkovsi bir xil deyapti oltinchi kalimada maytan degan kalimani qarang endi o'lik holatida bo'lsa ham u birodari yana bo'lib ham o'zi tiriklay go'shtni yeyishlik bir narsa endi endi o'lgan holatida uni bo xuddiki bir quzg'unlar kelib turib uni go'shtini yeganday sen borib uni go'shini yeyapsan bunda hamza bilan xitob qiladi ayna vijdanukum sizlarni vijdonlaring qayerda qoldi afasadat fitratukum sizlarni fitratlaring shunchalik buzilib ketdimiki hatto asbahtum tajtarihuna ashyai afsadaha sizlar narsalarni eng yomoni eng buzug'ini sizlar qiladigan darajagacha bordilaring bu ham bo'lsa bo'lsabirodarlaringni go'shtini har bir ixtirom va ulug'lashlikka hamma tomondan loyiq bo'lgan birodarlaringni go'shtini sizlar yeyishlikka darajasigacha bordilaring o'zi birodarni birodar ustida haqqi bor u ng salom bersa halik olishlik haksirsa javob berishlik nasihat so'rasa nasiyat berishlik o'lsa janozasini o'qishlik oib borib ko'mishlik tovutini ko'tarishlik bu har birimizni bir birimiz ustimizdagi vazifalarimiz musulmon musulmonni birodari unga zulm qilmaydi uni yordamsiz tashlab qo'ymaydi ya'ni o'shanday bo'lgan holatda shunchalik bo'lishi kerak bo'lgan odamlar bir birini go'shtini jamiyatda bir birini go'shtini o'lgan holatda yeyishligi chaynashligi bu nima degani bu ko'ryapsizmi qarangki oyatda qanchalik o'sha har bitta kalimaga bitta bitta ma'no chiqyapti hozir oyatga oyatni matniga e'tibor bering mana oyatga qarang mana bir yuz qirq ikkinchi bitta oyat boru ayuhibbu ahadukumayta har bitta kalimaga bitta bitta to'xtayaptida ayu hibbuda hamzaga to'xtadi i muhabbat shu darajagacha bordimi o'zi qalbdagi muhabbat ya'ni go'shtni yeyish darajasini yaxshi ko'rishgacha borib qoldimi ahadukum degani bu jamiyatdagi buzuqlik jamiyat shunchalik lahma go'shtini yeyishligi bu qanchalik ma'no beryapti ahihiy qanchalik ma'no beryapti maytan qancha ma'no beryapti mana bular hammasi o'sha qo'shimchalar quyudlar quyudlar foyda ziyoda ziyoda foyda beryaptimi ziyoda foyda beryapti mana shuning uchun qo'shiladi bu tushunarlimi mana shu oyat karimadan tushuniladiki va va bima bima zakarnahu zakarnahu ya'ni yufhamu min min al-ayati al-karima dalail mukhtalifa fi kalimatiha bu oyat karimadan va biz aytgan uni kalimatlardagi turli xil dalolatlardan hozir aytgan dalolatlardan tushuniladiki annal mazmumatun aqlan va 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 qalban vijdanan fitratan va millatan g'iybat bu, bu mazmum ekan yomonlangan ekan ham aqlan ham qalb jihatdan ham insoniylik jihatdan ham vijdon jihatidan ya'ni insonni vijdoniga to'g'ri kelmaydi bu va fitrat jihatdan va millat jihatdan ya'ni umuman millat jihatdan hattoki ba'zi kofirlar g'iybatni qilmaydi yomon ko'radi ba'zi kofirlar ya'ni unda vijdon borligi uchun unda insoniylik saqlanib qolganligi uchun qo'yib birovni gapirib nima qilaman deydi mana shu tomoni g'iybatchilik musulmon kishilarda ya'ni ba'zi bir musulmonlarda ba'zi bir kofirlardan ko'ra g'iybatchilik juda ham o'sib ketgan e'tiborsizlikdan bu narsa mana shu odat tusiga kirib qolgan shuning uchun ham alloh taolo ahadukum deb turib sizlar ahadukum sizlarni bittalaring shu darajagacha borasizlarmi deb aytdi siz tasavbur qiling fayat mana bu oyat karimada ozroq o'ylab ko'ring qarang qanchalik g'iybat jarimasidan vu gunohidan qaytaryapti biajazin bali juda balog'atlik bir ajoz bilan ya'ni ajoz degani bunaqangi gapni hech kim keltira olmaydi bunaqangi tashbehni bunaqangi holatni o'xshatishlikni hech kim bunday olmaydi juda ham balog'atli ajoz bilan va biijazin shadidin oltita martabada juda ham qattiq bir qisqa gapirish bilan qisqagina gap lo'nda gap joy joyiga yetib boryapti ya'ni bu yerda hozir misolimiz nimaga har bitta qaydlarimiz alohida bir ma'no ifoda qilyapti endi ikkinchi matlab matlabmusnatni mavullar va shunga o'xshagan narsalar bilan qaytlashlikni tark qilishlik qaytlamay keltirishlik bu foydani ziyodaligidan man qiluvchi narsa borligi uchun bo'ladi xuddiki aytish xunuk bo'lganligi uchun va maqom tor bo'lganligi uchun ya'ni aytish istig'bai zikr degani uni aytishlik qabih sanalganligi uchun o'sha uchun ham aytmaydi o'zi asli aytilish kerak bo'lgan narsa aytilmaydi aytishlik xunuk sanalganligi uchun hazb qilishlik misollaridan biri alloh taoloni so'ziki alloh aytadiki ho'p va biz bayt bir paytni eslang vaiz degani uzkur hadiil halata deganda bir holatni esga olingki o'shanda biz musoga va'da qilgandik belgila va'dalashgandik arbaina layla qirq kechani keyin muso alayhissalomdan keyin muso alayhissalom to'rga olloh bilan gaplashgani ketganda minbadihi minbadi tahabi musa muso alayhissalom ketgandan keyin buzoqni ushlab oldilaring mana shu yerda hozir ittaxoza o'zi asli ittaxozani maui ikkita keladi buzoqni nima qilib ushladi ular mabud qilib ushladi oliha qilib ushladi demak mabudan allohdan o'zga ma'bud qilib oldilaring mana shu yerda ma'bud degan ikkinchi mafulini aytmayapti o'sha aytmasligi chunki aytishlikda bir olloh taoloni oldida uni buzoqni ma'budligini aytishlikni o'zi bir arzimaydigan narsada bu o'shaning uchun ham buni aytmayapti shunchalik ham bo'ladimi odam buzoqda oldilaring degani buzoqni ma'bud qilib oldilaring ya'ni aytishlikka til ham bormaydi inson ma'budi o'zi asli inson uchun eng ulug' narsa ma'bud bo'ladi ma'bud degani inson mahabbatan yaxshi ko'rib va zullan ya'ni eng kamalul muhabba maa makamali zul ibodat degani eng komil muhabbat va eng komil xorlik bilan eng sharaflik a'zosini odam unga qo'yadi ya'ni peshonasini o'shanga qo'yadi mana bu narsa ibodat yani kamilul muhabba ma zul. endi buzoqqa bo'lsa ba'zi joylarda maymunga ibodat qiladi ba'zi joylarda qanaqangi bir iflos narsalarga ibodat qiladi ya'ni buni aytib bu ham bo'lmaydiki o'sha buzoqna sizlar ma'bud qildilaring deydigan ham deyish ham qiyin narsada o'sha uchun ham olloh taolo aytyaptiki deb mafulni hazb qilyapti bu mafulni hazb qilishlik mana shu aytishlik ya'ni xunuk sanalgan joy ibnashur aytadilarki ikkinchi mau hazb qildi zohir bo'lganligi uchun ya'ni o'zi buzoqda oldilaring degani har qanday eshituvchi odam siyohdan tushunadiki mavbud qilib olganligini va va uni ular bilganligi uchun va yan va uni aytishlik juda xunuk sharmandagarchilik bo'lganligi uchun uyat bu narsa odam zot bo'lib aqlli odam buzovga ibodat qilib qilibt o'zi asli bir odamni aqlsiz odamni bir buzovga o'xshatilinadi e buzov bo'lmay ket deydi mol ekansan deydi masalan a endi odam mol buzovni shunchalik bir xor so'yib yeydi odam uni mollar nima hattoki fahmsizlikda aqlsizlikda inson shunga o'xshatilinadi o'shanchalik bo'lgan holatda endi unga ibodat qilib o'tirishligi juda ham bir xunuk narsa shuning uchun ham uni aytish juda uyat bo'lganligi uchun ham aytmadi va taqdiruhu mabudan taqdiruhi ilahan ya'ni uni taqdiri allohdan o'zga sizlar uni ma'bud qilib oldilaringmi yoki iloh qilib oldilaring deb aytilishi kerak bo'lgan bo'lgankeyin nozim rahimalulloh aytdilar demak hozirgacha bilganimiz nimani bildik biz musnat gohida maful va shunga o'xshagan narsalar bilan qaytlanib kelishligini bildikki nima uchun qaytlanar ekan bir ziyoda bir foyda berishlik uchun va nima uchun shu qayda tashlanadi shu foyda kerakemas bo'lgan o'rinda yoki boshqa bir foydalar uchun u hazb qilinadi hozir aytganimiz kabi ho'p qirq birinchi baytga qarang endi va in la in lidaka xo'p nima dedi nozim va in bi shart agarda agar shart bilan qaytlanib kelsa agar musnadimiz shart bilan qaytlanib kelsa ya'ni va in bi shart degani va in vainal musnadu bi shart agarda musnadimiz shart bilan qaytlanib kelsabaiau min adatihi adatihini bu yoqda qirq ikkinchi baytnikini qo'shib aytamiz bunga uni shartni adovatlaridan keladigan narsa e'tibori bilan bo'ladi ya'ni shart adovatlari boru shart uchun kelayotgan masalan man e, bo'lib keladi keladia shart e, adovatlari bo'lsa masalan aynam annama takun akun masalan haytmatakun akun o'shanaqangi shart adovatlardan kelayotgan narsa e'tibori bilan bo'ladi ya'ni shu shart adovatlardan nima ma'no bo'lsa o'sha ma'noni qasd qilib turib keladi bunda shulardan endi valjazmu jazmu aslun fi iza iza kalimasida jazm qat'iydir ya'ni asldir qat'iymi asldir ya'ni iza sharti qat'iy ya'ni sobit bo'lishligi aniq bo'lgan narsalarga ishlatiladi masalan iza ja ana val fath iza jaa degani agar alloh taoloni nasri va fatih g'alabasi kelsa ya'ni bu degani albatta keladi degani ya'ni bu jazm degani albatta bo'lishi kerak bo'lgan narsalarga iza ishlatiladi Uh, agarda bo'lishligi ehtimol bo'lgan narsalar bo'lsa jazm bo'lmasa in la in deyapti la in va in mas ya'ni in uh, masalan, uh, ba abkisa, digana, bu muhtamal narsa uchun muhtamal narsada ishlatiladi masalan injaakum agar sizlarga fosiq kishi bir xabar olib kelsa uni tekshiringlar inja akum degani bu mobodo olib kelib qolsa degani bu degani albatta olib keladi degani emas bu mabodo kelib qolsa ham mana shunday hukmni qilinglar ammo iza kelsa masalan mana ida ja nasurulloh mana bunda ollohni nasri kelsa degani albatta keladi deganida bu demak bo'lishligi aniq jazm bo'lgan narsalarga iza ishlatiladi agar muhtamal bo'lgan narsalarga in bilan aytiladi buni tarjima qilganda biz mabodo shunday bo'lib qolsa qarab turgin mana mobodo palonchani ko'rib qolsang berib qo'y deyiladi masalan bir kishini omonati borda o'shani qo'liga berib qo'yyapsiz agar ko'rib qolsang berasan deganday ana shunda endi ishlatasiz in fulanan i palonchini ko'rsang mana shuni berib qo'yasan agarda ko'rishligi tayin bo'lsa ya'ni bir kishi bilan bir safarga ketyapti masalan hozir men bir safarimga bir kishi bilan safar ketyapman hozir borib masalan aeroportda u bilan uchrashaman degan kelishuvimiz bor <laughs> u ham keladi men ham boraman <laughs> o'shanda uni omonatini menga berib yborayotgan odam falonchi bilan uchrashganingda mana shuni berib qo'y deganda endi ishlatadimi izani ishlatadimi mana bunda izani ishlatadi ya'ni iza aqitahu fati degani agar <laughs> unga yo'liqqan paytingda ber degani u yo'liqishliging aniq degani bu tushunarlimi ya'ni iza bu jazm uchun ishlatilinadi in bo'lsa unaqamas va lav lav ham Uh, jazm bo'ladi vala lizaka manuza vala lizaka ya'ni anavu narsani mana uni uchun mana uni man qilish emas ana bu narsa uchun mana buni man qilish emas nima degani bu buni hozir nimani sharhini ozroq o'qiylik yana qaytamiz inshaalloh sharhidan tushunamiz bu musnatni holatlariga taalluqli bo'lgan ikkinchi mabhas uni qaytlariga qaraganda ya'ni qaydlariga qaraganda o'ziga zotiga emas uni qaytlariga qaytlari ya'ni qo'shimchalar haqida ketyapti gapimiz haliadavat shart bu musnatni shart adovatlari bilan qaytdlashlik bu matlabda nozimni gapi ikkita unsurni o'z ichiga olyapti birinchi unsur bi shart shart adovatlari bilan qaytlashlikdan maqsad nimaligini bayon qilish shart adovatlar bilan qaytlashlikda maqsad nimaa bu adovatlarni ma'nosini ifoda qilishlik ya'ni bu adovatlar o'zi shart adovatlari nima uchun qo'yilgan qaysi ma'no uchun qo'yilgan o'sha ma'noni chiqarish o'sha ma'no uchun keladi aynan o'sha ma'no qasd qilinadi shu yerda chunki har bir adotni o'ziga xos bir ma'nosi bor va buni nozim mana bu so'zi bilan tabir qildiki va in adatuhu va in deb turib o'sha ma yajiu min adatihi deb aytdi ya'ni va in bi bi sharti adatihi mana shu so'zi bilan ta'bir qildi xo'p ikkinchi unsur bayanu latibag'di adavati shart ikkinchisi shart adovatlarini ba'zi dalolatlarini bayon qilishlik vaiya iza va in valav mana shular ya'ni bu iza in valav haqida gapirdi nazim fi unsur ila arba ya'ni 4 ta nuqtaga ishora qildi bu baytda bu unsurda ya'ni nazim 4 ta narsaga e'tibor qaratdi birinchi nuqta al aslu fi iza al jazm izani ishlatishlikdagi asl u jazm ekan jazm degani nima ya'ni ya'niva ya'ni yujzamu deganda voqea bo'lishligi ko'proq kutilinadi jazm qilinadi al jazmu sharti fil iqistiqbol kelajakda shartni voqe bo'lishligini jazm qilishlik va bu nozim mana bu so'zi bilan uni ta'bir qildiki val jazmu fi iza ya'ni izada jazm asl jazm deganimiz nima ekan voqea bo'lishligi qat'iy kutilingan narsa voqea bo'lishligi aniqroq qat'iy kutilingan narsa mana bu narsa o'sha iza ishlatilinadi a nuqtatutan ikkinchi nuqta al amru fi fistigdomi in inni ishlatishlikdagi asl adamul jazm shart shartni voqe bo'lishligini jazm qilmaslik fil istiqboli ya'ni kelajakda shartni voqea bo'lishligini qat'iy aytmaslik va bittali fa innaha bi in endi shuni keyinidan o'z o'zidan chiqyaptiki bu aynan in ini aksi va bittali fa innaha bi aksi ollohu alam mana aksi iza deyish kerakda shuni ya'ni bu istiqbolda shartni jazm qilmaslik degani va bi aksi iza deylik shuni izani aksi iza jazm bo'ldi bu jazm mas. ya'ni in inmas degani nimani aksi bu izani aksi bu shuning uchun ham vallohu alam bu yerda matiba xato bo'lsa kerak deb o'yladim fa innaha be aksi iza bequiy shart va bittiahainaha izani aksi bu chunki tushundik ma'noda iza ya'ni jazm bo'ladi bequvay shart bunda bo'lsa jazm bo'lmasligi inda tushundika buni in ya'ni muhtamal bo'lgan jazm qilinmaydigan narsalarga qat'iy aytilmayotgan narsaga ishlatilinadi ida bo'lsa qat'iy aytilingan narsalarga ishlatiliadi endi in bilan iza o'rtasidagi farqqa dalolat qiladigan misollardan biri alloh taoloni so'zi mana shu oyatda juda ham ajoyib bir farqni ko'ramiz mana qarang kutiba alaykum ida alaykumhaaku mt sizlarga farz qilindiki qachonki sizlarni bittalaringga o'lim -um kelsa ya'ni o'lim kelsa iza ishlatyapti o'lim kelishligi aniqmi voqe bo'lishligi jazmmi ana shu yerda iza ishlatdi keyin yana bitta shartga qarang in taroka hayron agar hayrondan maqsad mol agar bir mol tarqib ketsa tarika tashlab ketsa tarika tashlab ketsa tarikani tashlab ketishligi aniq qat'iy narsami yo mabodo tashlab ketsami mabodo tashlab ketsa ya'ni o'lgan odam hammasi ham o'zidan ham tarika tashlab ketavermaydi Khoyran, uh, ota onaga qarindoshlarga ma'ruf bilan vasiyat qilishlik sizlarga farz qilindi mana yani bu oyatda ya'ni uh, dastlab vasiyat vojib bo'lgan vaqtlari bu vasiyat vojib bo'lgan keyinchalik vasiyat uh, meros oyatlari bilan keyin vasiyat uh, ya'ni mustahab darajasigacha tushgan deyiladi haqqon alal muttaqiyn bu muttaqin odamlar uchun haq bo'ldi bu faqat atat adat shart iza hozir adatu shart bo'lgan iza keldi maamri mutayaqqi mutayaqqin mutayaqqin bo'lgan ishga aniq ish bilan keldi va hudurul umv o'limda hozir bo'lishligi bu aniq bo'lgan narsa o'sha uchun ham qiyomat bo'lishligi va masalan qiyomat g'oyim bo'lishligi jannatga kirishlik do'zaxga kirishlik bular shart bilan aytsangiz albatta iza bilan aytiladi nima uchun chunki bu aniq narsalar bular va atat adat shart shartni keltirdi unda shak bo'lgan narsa bilan birga keltirdi o'lgan paytda mol tarikasini tashlab ketishlik molni tashlab ketishlik ya'ni o'lgan paytda odamdan kishidan mol qolishligi tarika bo'lib bu Bo amru mahtun bo'lgan shart bo'lgan narsa emas bu ya'ni kimdandir mol qoladi kimdandir qarz qoladi masalan bir dunyo qarz tashlab ketadi tarikani o'rniga uchinchi masala mas lavni ishlatishlikdagi asl al jazm uh, adami shart shartni voqi bo'lmasligini jazm qilishlik shartni voqi bo'lmasligini shartni voqi bo'lmasligini qat etish yani, ya'ni bu deganiki bo'lmaydigan narsa deganda lav ya'ni yo'q narsaga ishlatiladi anhu nozim bu bu so'zi bilan ishora qildiki valav ay annal jazmafilav ya'ni jazm lavda asl emas degani jazm asl inga o'xshab lekin indan farqli joyi ham bor hozir aytamiz bu to'rtinchi masalada to'rtinchi masala ala man qala inna aroddulav bu nozim mana shu qisqagina baytda raddiya berdiki mana bunday deb aytgan odamga nima degan u inna limtinai limtinai sharti lavjazo lim jazoni mumkinmasligi uchun shartni yo'qligi uchun keladi ya'ni ya'ni jazo yo'q bo'lganligi uchun shart bo'lmadi jazo yo'q bo'lganligi uchun shart yo'q bo'lganligi uchun keladi ya'ni masalan ilayhi masalanlavka xyron agarda bu din yaxshi bo'lganda edi ilayhi u oyoqlar ya'ni bu bu maaytyaptida bu gapni bu oyoqlar bizdan dinga o'tib ketmagan bo'lardi o'sha bu yerda hozir jazo nima hukm hozir bu yerda jazo ana shu bu o'tib ketmagan bo'lardi demak ular o'tib ketdimi demak bu narsa shart yo'q degani ular mana shu ishlatgan hozir mana o'tib ketdimi demak shart yo'q unaqa emas deyapti savob to'g'risi buni aksi limtinai shart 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 yo'q bo'lganligi uchun jazoni yo'qligi uchun keladi ya'ni lav nima uchun keladi shart yo'q bo'lsa masalan shart yo'q bo'lgandan keyin jazo bo'lmadi lavkana masabaquna ilayhi degani ya'ni bu yaxshi bo'lmaganligi uchun ular bizdan o'tib ketdi agar yaxshi bo'lganda o'tib ketmasdi degani ya'ni birinchi shart topilmaganligi uchun jazo topilmadi shu uchun keladi shart topilmaganligi uchun takrorlayman qarang shart topilmaganligi uchun jazo topilmadi o'sha uchun lov keladi ya'ni shart yo'q agar bunday bo'lganda seni agar aqling bo'lganda edi bu ishni qilmagan bo'larding agar aqling bo'lganda edi hozir bu aqling bo'lganda edi degani shart bu mana bu ishni qilmagan bo'larding jazo demak bu yerda hozir shart bo'lmaganligi uchun shart nima aqling bo'lganda shart topilmadimi aql bo'lish topilmadimi mana bu manni qilmagan bo'larding degan narsa ham topilmadi demak qildi bu ishni demak aqling yo'q ekan qilding deganida shart topilmaganligi uchun jazo topilmadi deb keladi bu lav deganinozim mana bu so'zi bilan ta'bir qildiki vala lizaka man uza iborani qarang qiyinligini vala li zaka za zaka degani mana buni uchun mana buni man qilish emas zaka deb turib haligi shartni aytyapti al jazo ya'ni jazoni man qilishlik uchun shartni man qilish deyaptiku jazoni man qilishlik uchun vala li zaka manuza jazoni man qilishlik uchun degani lizaka zaka degani demak jazo mana u niman qilindi ya'ni mana u degani mana manozi mana u shart aytyapti ay fil javob ya'ni laysa li shart ya'ni shart uchun nafsul imtinoil mavjudi fil javob javobdagi mavjud bo'lgan imtinoni o'zi emas fakaanna zaka degan gapi ishoratun ila mazkur fi bi shart mana bi sharti degan so'zidagi zikr qilingan shartga ishora bo'lyapti vakaanna za degan gapi ishoratu javobi mam kalomdan tushunilgan javobga ishora qilinyapti ya'ni javobni e, man qilishligi ya'ni liman i sharti vala lizaka degani lizaka degani li shart shart uchun man oza degani man javob ya'ni shart uchun javob man qilindi e, ya'ni degani emas bu jumhurni gapi uchun kelar ekanki yani jumhur nima deyildi ya'ni shart topilmaganligi uchun jazo topilmadi takrorlayman shart topilmaganligi uchun jazo topilmadi ana shu uchun lav keladi xuddi hozir aytganimizdek agar seni aqling bo'lganda edi bu shart bu mana u ishni qilmagan bo'larding bu jazo javob mana shu javob hozir shart topilmaganligi uchun javob topilmadimi yo javob topilmaganligi uchun shart chiqmadimi jumhur nima der ekan shart topilmaganligi uchun javob topilmadi deydi mana shu uchun keladi ya'ni bu ixtilofli masala lekin lavni ko'proq zohir ma'nosi shu hozir masalan o'zimiz ham ishlatganimizda qarang o'zbekchada tushunamiz agar aqling bo'lganda edi mana isni qilmasding demak bu yerda hozir aqling bo'lganda edi shart mana shu shart topilmadimi shart topilmaganligi uchun mana bu narsa topilmadi bu narsa topilmadi agar senda kalla bo'lganda mana shuni qilgan bo'larding demak kalla bo'lganda edi degan shart topilmadimi kalla yo'qmi mashni işte ham qilmagan degani bu shart topilmaganligi uchun jazo topilmagan mana shu lav shu uchun keladi allohu tala keyin qirq uchinchipayt aytdiki val vasfu yurafu deb aytdi ya'ni qirq uchinchi paytda val vasfu yurafu deb aytdi bu matnni to'liq aytib qo'ysalar bo'lardi nazimda aytmabdilar bu musnatni qaytlariga qaragandagi holatlarini matlablardan to'rtinchisi <laughs> va vasl musnat bu ham bo'lsa musnatni vasf qilib keltirishlik vasfni musnat qilib keltirishlik musnatni musnatni vasif qilib keltirishik sifatlab keltirishlik nozim musnadun ilayhini bobida o'tgan narsalarga havola qilishlik bilan kifoyalandi bunda ya'ni aynan musnadni sifatlashlik musnadun ilayni sifatlashlikdagi gap gap o'sha o'sha ya'ni musnadun ilayni nima uchun sifatlab kelamiz biz yuqorida aytdiku mana yigirma to'qqizinchi baytda aytgan ekanmiz val vasfuta musnadun ilayhni nima uchun sifatlaymiz tabyin uchun yana ham ochib berishlik uchun ya'ni sifatun kashifa deyiladi deb aytgandikku eslaringizda bo'lsa bu sifat mavsufni yani ham nima qiladi ochib beradi sifatlar shu uchun ishlatilinadi masalan bir odamni otini aytsangiz tanimasa odamlar nima deysiz keyin sifatini aytasiz masalan falonchi masalan ahmad qaysi ahmaddesa ahmad qassob boru yana qaysi ahmad qassob qassoblar ham ko'p bo'lsa ismlari ham ahmad bo'lsa ha hajga borib kelgani borku deysiz keyin yana ham tanitaverasiz masalan vas nima uchun bo'ladi tabiin uchun bo'ladi val madhi va ba'zan madih uchun bo'ladi sifatlab keltiriladi ya'ni o'zi o'zi shundoq ham o'zi ma'ruf bo'lsa yana sifatlab keltirilsa bu madih uchun bo'ladi va tahsis uchun bo'ladi va tayin uchun bo'ladi aynan tayin qilib qo'yishlik va xoslab qo'yishlik bular haqida gapirguvdik mustadi ilahni sifatlashlik shu uchun sifatlanadi ayni mustatdagi gap gap xuddi shu o'zi mustadi ilaydagi gap musnatda ham xuddi shunday nima uchun musnatni sifatlab keltiriladi lit tabin va madh tayin mana shular uchun hiya nafsu ilayhi uchunmusnatni sifatlashlik maqsadlari u aynan musnadi ilayhi sifatlashlik maqsadlarining o'zginasi allati marrat fi l ilayhi bu mustnadi ilayhi boblarida bizga mana 29 baytda o'tdi bu hop bu tushunarli ya'ni oddiy narsa musnat nima uchun sifatlanib keladi deganda shu musnati ilayhini nima maqsadlari bo'lsa bu ham xuddi shu maqsadlarda sifatlanib keladi tanbehyum taqidul musnadi bil vas musnatni vasf bilan qaytdlash va xuddi shu kabi uni izofa bilan qaytlash ham izofa bilan qaytdlashlik ham ba'zi balog'atchilarda tahsis deb ismlanadi يعني بالتخصيص تبسم لنا هذا وقد جاء التقييد للمسند بالاضافه والوصف معا. آه مسند نقايت لاشتيك زفر بلان وسفات بلان نقايت لاشتيك برجا يكوسبلان بنم كلا لينبذن في الحطمه وما ادراك ما الحطمه نار الله الموقدة التي تطلع على الافئده انها عليهم مؤصده خب كلا لينبذن في الحطمه يعني albatta aniqki ular nimaga hutomaga do'zaxga tashlaniadi va hutoma siz qayerdan bilasiz hutoma nimaligini bu hutoma degani narullohil muqada ta alloh taoloni qizdirilgan yoqilingan tayyorlangan olovi do'zaxi hozir narulloh izofa bo'lib kelyapti izofa bo'lib turib narulloh ya'ni lafzi jalalaga nar izofa bo'lib turib hutomani sifatini bildirib kelyapti allati tattaliu alal naru yana bitta sifatlab kelyapti mana u shundayki tattaliu alal afida insonni qalblarigacha borib o'tib ketadigan eng insondagi og'riqni sezadigan joy inson qalbi bo'ladi inson qalbini kuydiradigan do'zax hozir bu yerda narulloh musnat bo'ldi chunki u mahzuf, mahzuf mubtadani xabari narulloh ya'ni hutoma hiya narulloh u hutoma nima u hutoma ollohni do'zaxi u endi narulloh al muqada bo'lib kelyapti yani. birinchidan narulloh nar o'zi asli mus musnat biyde, nahr, nahr, Allah, bilen, bu yerda narda nar alloh lafzi jalaliga qo'shilishlik bilan bitta bayon bo'lib kelyapti bu ham bu ham qayt ya'ni nar desa bo'lardi o'zi nar u nar desa bo'ladi olov u lekin olov bo'lganda ham qanaqa olov olloh lafzi jalaliga izofa qilingan ya'ni ollohni olovi u endi o'ziz biling ollohni olovi bo'lgandan keyin kuydirish uchun tayyorlangan ollohni olovi bo'lgandan keyin u o'chib qoladigan yaxshi kuydirmaydigan olov bo'lmaydi u yana bo'lib ham izofa bilan qaytlab undan keyin al muqada deb sifat bilan yana keltiryapti narulloh al muqada yana bitta sifat keltiryaptiki l bunaqa sifati ham bor uni ho'p bu hozir qarang fanarulloh musnad musnad li annahu mahzuf va taqdir hiya narulloh bo'lgan quyida al bil hop hozir bu yerda musnad izofa bilan qaytlandi qanaqa izofa bilan nar izofa qilindi nimaga alloh labzi jalalaga mana bu qayt Bi annaha, narun, ala e, bu bilan qo'rqitish uchun ya'ni bu olovni qanaqaligi bilan qo'rqitishlik uchun bi annaha nar bu shunday olovki uni katta katta ishlarni yaratishlikka qodir bo'lgan olloh uni yaratgan bu olov oddiy olov emas bu ollohni olovi bu ollohni olovi deganda de, o'zi bir qo'rqitish ma'nosi chiqadi bundan ya'ni izofa bilan bayon qilish bo'lyapti bu birinchidan summa musnad bil keyin musnad muqada vasfi bilan qaytlandi o'zi asli vat ibtida u iltihabi tavaqqut degani olovni shu'lalanishligini boshlanishligi degani ya'ni alangalangan shulalangan olov ya'ni qizib yonib turgan deganda va bu qayd ifoda qiladiki yufidu annaha, la, tazalu taltahib bu uchib qolgan emas bu ya'ni tay yonib lovullab turgan olov degani ekanda de, muqoda degani demak lovullab alangalanib yonib turgan degani taltahib vala yazulu lahabuha uh, lahibuha uni alangasi tuga la yazal degani davom etadigan hech to'xtamaydigan ya'ni olovlar bor bir yonib o'chib qoladiku olov yonib o'chadi har qanday dunyoni olovi shunaqa lekin ollohni olovi muqoda ya'ni bu umuman o'chmaydigan doim alangalanib yonib turadigan bu yerda hozir muqada bilan sifatlashlik ta'kid emas ya'ni olovni ham olovligini bildirib qo'yish emas balki olovni yangi bir sifatini bu yerda ta'siz emas bu yangi sifatni bildiryaptiki olovni qanaqaligi birinchidan olloh labsi jalaliga izofa qilinishligi qo'rqitish uchun bo'lyaptiki bu olov oddiy olov emas ollohni olovi bu bir ikkinchidan bu olov o'chib qoladgan o'chib qolib susayib qolgan emas u muqada mana bu bu ham takid emas bu takid degani o'sha ma'noni o'zini agar takror qilsa takid bo'ladida agarda yangi ma'no bersa bu ta'sis bo'ladi tasis yangi qo'shimcha ma'no bo'ladi bayon bo'ladi keyin musnat yana boshqa bir sifat bilan ham qaytlandi va jumlatu allati tatli al mana shu jumlasi ya'ni qalblarga o'tib ketadigan va buni zikr bilan hozir xoslashlik va zikr ya'ni aynan o'sha aytishligi ya'ni allati allatittia deb nega aytilyapti buni aynan qalblarga o'tib ketadi deb lima annal fuada altof chunki o'sha nima uchun qalblarga o'tib ketadi deb degan afida aynan nima uchun endi odamni masalan terilarini kuydirib yuboradi demayapti odamni butun go'shtlarini suyaklarini butun qotirib tashlaydi demayaptida qalblarga o'tib boradi deb aynan qalblar zikr qilinyapti bu yerda zikr bilan xoslashlik qalblarni xoslashlik chunki fuat bu inson jasadidagi narsani eng latifi eng noziki qalb bo'ladi ya'ni qalbiga urilgan tig' bu juda qattiq tig' hisoblanadi ya'ni qalbni kuydirishlik yomon unga tegadigan arzimagan eng ozgina bir azob bilan ham nimasi alamlanishligi qattiq bo'ladi a'zolarni ichida eng nimasi his qiluvchi eng qattiq ozorlanuvchi a'zo hisoblanadi shuning uchun ham afidani aytdi yoki bo'lmasa avli annahu mahallul chunki qalblar o'sha adashgan aqidalarni o'rnijinsil amal insonni asosiy shu do'zaxga tushishligini sababi uni fuadi o'sha ilm joyi edi aynan gunohkor joyi insondagi fuad ilm joyi qalbdagi noto'g'ri ilm o'rgangan noto'g'ri narsalarda aqida tutgan o'sha uchun do'zaxga kirgan va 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 malakatil xobis niyatlarni o'rni fuat va qobih bo'lgan malakalarni o'rni va manshaul amali va yomon amallarni paydo bo'lish joyi fuat bo'ladi qalbi bo'ladijasad -jis, jis bu demak jasad jasadazni juzlarini hammasidan ko'ra o'tgan narsalar bilan ga o'tgan narsaga ya'ni bu kuydirishlikka eng munosib joy insonni nimasi bo'ladi fuadi bo'ladi ba'zan masalan munosib bo'lganligi uchun zakotni man qilgan sadaqa bermagan odamlarga kuydiramiz deganda alloh taolo junubuhum ya'ni qiyomat kunida zakot bermagan odamlarni zakot mollari olib kelib tilla tangalari hammasi do'zaxda qizdirilib bu bilan ularni peshonalariga va biqinlariga bostiriladi nima uchun aynan peshona va biqin aytilyapti chunki baxil odamni birinchi baxillik alomati peshonasidan ko'rinadi bir narsa so'raganda peshonasi shunday tirishib e, yomon yuz bilan qaraydi keyin yuz o'girib ketadi yuz o'girganda shu biqinini burib ketadi mana shu uchun ham olloh taolo o'sha aynan shu ikkita a'zoni aytyaptiki yavmatuk fi fi yuhma biha biha jibahuhum va orqaga qarab ketganda orqasi ham aynan baxil odamni o'sha a'zolarini ishlatilayotgan joylari o'sha joyda ko'rinadi mana shunga o'xshagan hozir bu yerda ham yerda munosabati qalblar do'zaxna kirishligini odamning sababchisi bo'lganligi uchun allohu alam nima uchun musnat sifatlandi aynan o'sha bayon uchun ba'zan sifatlanadi madah uchun ba'zan sifatlanadi mazammat uchun ba'zan bir boshqa narsalar ichidan uni xoslab chiqarishlik uchun tayin qilishlik uchun sifatlanadi o'sha aynan mustani elakda aytgan narsalarimiz vallohu alam ho'p keyin ahvali musnatni o'zini zotidagi holatlarini tobisi ya'ni yana bir qo'shimcha narsa bu demak nozim ikkinchi mabhasdan ya'ni musnatni holatlarini haqida gapirib bo'lgandan keyin ta unga taalluqli bo'lgan narsalarga qaragandagi holatlari ya'ni qaytlariga holatlari haqida gapirib bo'ldi qaytlari uh, mana mafullar hol mustasnolar sifatlar nima uchun sifatlanib keladi nima uchun izofa bilan qaytlanib keladi sifat bilan qaytlanadi bular haqida gapirganimizdan keyin birinchi mabhasni yana tamomiy qilishlikka qaytdi fi zatihi bu musnatni o'zini zotidagi ya'ni musnatni o'zini holatlari haqida yana gapirish gapirishga qaytdilar aytdilarki mana qirq uchinchi baytda tankiru tarif va taxirlar ya'ni nima uchun musnat tarif bo'lib keladi ya'ni musnatni ma'rifa bo'lib kelishligini sababi bor va taxir nima uchun musnat keyin keltiriladi va aksuhu va aksi va qachon taqdim qilinadi yorafu aksi ma'ruf bo'ladi yorafu va tankiru va nakra qilishlik qachon bo'ladi bular hammasini inshoalloh bitta bitta bu qismdagi beshta matlab haqida bundan oldin gapirib bo'lgan edi va unga to'rtta matlab qolgan edi bular to'rtta matlab oltinchisidan boshlab chunki beshtagacha gapirib bo'ldi endi to'rtta qoldi o'zi asli to'qqizta edi hammasi oltinchisi tahrif yettinchisi tahir qachon musnatni tahhir qilamiz sakkizinchisi taqdim oldin keltirishlik to'qqizinchisi oxirgisi bu tanki nakra qilishlik o'tgan narsalarga haqidaga havola qildi min hadii an al al ahwal fi bab musta ilayhi mustadi ilayhi bobidagi bu holatlar haqida gapirishlikdan o'tgan narsalarga o'sha mustadi ilayhi bobidagi holatlarga havola qilishlik bilan kifoyalandi ya'ni bu narsalar taqdim taqin bular hammasi haqida mustadin ilayhi haqida gapirganimizdagi gaplar ayni shu hozirdagi gapga to'g'ri keladi chunki asl bitta uslub to'g'ri kelaveradi tasavi al uslubi al vahid min tarif va tankir o'sha bitta uslubni teng kelaverishligi ya'ni asl chunki asl shuki tasavil uslubil vahid ya'ni bitta uslubni teng kelishligi unga ham bunga ham teng kelaveradi to'g'ri kelaveradi tarif bo'lsin tankir qilishlik bo'lsin va bundan boshqa bo'lsinbu tarif tankir qilishligimiz musnai ilahi uchun bo'lsin undan qat'iy nazar yoki musnad uchun bo'lsin bundan qat'iy nazar yoki bundan boshqa boshqacha narsalar uchun bo'lsa uni farqi yo'q ya'ni nima uchun ma'rifa qilinadi nima uchun nakra qilinadi nima uchun taqdim qilinadi nima uchun tahhir qilinadi nima uchun zikr qilinadi nima uchun hazb qilinadi bular aynan o'zi musnadi ilayhidagi aytilgan gaplar bu ham xuddi shu bir xil bo'ladi tanbehlar birinchi tanbehmuo'zi mustadi ilayhi boblarida ochiqchasiga gap o'tdi har biri haqida mana bular uchun har biri haqida ochiqdan ochiq gaplar o'tdi tarif haqida taqdim haqida tankir haqida ammo taqir bo'lsa u haqida nozim gapirmadi min qobil oldinda gapirmadi tahqir haqida uh, mafhumun min min taqdi, taqdim lekin taqdim haqidagi gapidan o'zi ma'lum ya'ni taqdim dedikmi o'z o'zidan uni muqobili nima taqir taqdim taqir deb ketaveramiz ya'ni taqdim tahir tushunamiza nimaligini ya'ni musnatni qachon taqdim qilamiz musnatin ilayhidan oldinga o'tkazib qo'yamiz va qachon keyin keltiramiz xuddi e, musnadi ilayhidagi gaplar aynan o'zi e, ikkinchi tanbeh tariful musnad yadullu alal hasr musnadni ma'rifa qilib keltirishlik hasrga ifoda qiladi hasrni ifoda qiladi xuddiki alloh taolo aytgani kabi allohu somad olloh musnadin ilayhi somad musnad o'zi aslida ollohu somadun bo'lishi kerak ya'ni xabar nakra bo'ladi nima uchun xabarni ma'rifa qilyapmiz bu aynan hasr uchun tahsis uchun ya'ni allohu de somad degan olloh u somaddir somad faqat ollohdir degani ollohdan boshqa hech kim somat bo'lolmaydi chunki somadni ma'nosi u maqsad qilingan maqsud zot degani hamma jihatdan maqsud va hamma jihatdan o'zi behojat hech kimga hojati tushmaydi va butun haloyiqni unga hojati tushadigan zot somad degani buni ollohsamatni e, ya'ni alloh subhanava taoloni somat sifati haqida gapirganimizda buni tushuntirgan edik o'shaning uchun ham bu sura o'zi qisqa bo'lishligiga qaramasdan qur'onni uchdan biri degani ya'ni ixlos yani, surasi sulusul qur'onga to'g'ri keladi ma'nolari kattaligi e'tibor bilan qaysiki sura qaysiki oyat katta e'tibor qaratilinganligini sababi u olloh haqida gapirganligi uchun bo'ladi qaysiki gap agar alloh haqida gapirilinsa bilingki u katta martaba egasi bo'ladixuuimusnat bu musnatni tarifi uchun ma'rifa qilishlik uchun bu bir xususiyat bir ya'ni xususiyat degani mana shu uchun aynan o'sha musnatni nima qilinadi hasr qilishlik uchun laysat mavjudatan fil musnat ilayhi musnadi ilayhda yo'q bu gap ya'ni musnadin ilayhni hasr qilishlik uchun ta'rif qilindi deyilmaydi ammo musnatni ta'rif qilinadi hasr uchun va ehtimol nozim yani uh, bu unga tanbeh berishlik tarqalgandir mubtadiylarga osonlashtirishlik uchun bu haqida gapirmay ketgandir endi hamma gapda ham gapiraveradoigan narsa emas o'zi kitobimiz bir qisqa va mubtadiylar uchun mubtadiy degani yangi boshlovchilar uchun bir qisqa kirish qismidaga o'xshagan kitob bo'lganligi uchun hamma narsani gapirmayaptilar at tanbeh uchinchi tanbeh taqdimul musnat musnatni taqdim qilishlik haqquhu agar uni haqqi taqir bo'lsa o'zi aslida musnatni keyin keltirishlik kerak musnatni keyin keltirishlik kerak bo'lsa ham oldinga o'tkazib qo'yishlik bu dalolat qiladiki hasrga ya'ni hasr degani shu ma'noni shunga cheklash xuddiki alloh taolo aytgani kabi la la fiha fiha anha yunzafun unda g'ovul ya'ni jannatdagi ichilingan xomirlarda g'ovul yo'q aqlni ketishligi yo'q va undan ular bosh og'rishligi degan narsani topmaydi dunyoni xamirlarida odamda ko'ngil aylib bosh aynib quskisi kelib shunaqangi narsalar aql ketishliklari bo'ladi demak hozir bu yerda fiha musnat g'ovlin musnatun ilayhi musnatni birinchi keltiryapti uchun ya'ni unda g'ovul yo'q degani aynan shunda boshqalarda bor degani bu dunyodagi hamirlarda hammasida bor degani vadiiy xususiyatun taqdimil musnat bu musnatni oldinga o'tkazishlik uchun xususiyat xususiyat degani bu musnadi ilayda yo'q bo'lgan narsa bu ya'ni bunday qilishlik musnatni oldinga o'tkazishlik nimani beradi hasrni beradi xuddi shuningdek musnatni tarif qilishlik bu ham hasrni ifoda qiladi bu ham yo'q mavjudatan fi fi illa halatin khassatin sabaqa zikruha yo'qillo oldin zikri o'tgan bir xos holatda bor edi va yanussa agar bunga muallif bu yerda unga nas aytmagan bo'lsa ham qasr qasr bobida hali aytadi qasr va hasr boblari e, inshaalloh u haqida batafsil gapiramiz o'zi qasr nima hasr nima u haqida yana gapiramiz inshaalloh hozirchaki mana shu aytgan narsalarimiz bilan kifoyalanamiz allohu alam shu bilan vaqtimiz ham tugab qoldi o'zi alloh subhana va taolodan so'raymizki allohim darslarimizni davomli va barakotli qilsin